Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kayzo. Ushbu video roligida biz Minecraft, lekin Piglin Epic narsalar sotadi. Bizning maqsad esa adga borib uxlash. Haytgancha agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Mana azizlar, milimiz ham zagruzka bo'layapti. O'ylaymanki, bu challenge'ni ham yutamiz. Sizlardan bir narsani so'ramoqchi edim. Azizlar, men nima? Bizni suvdan spawn, juda chiroyli biom, juda ajoyib biomdan bizni spawn qildi. Jungle ham bor ekan. Yaxshi. Xo'p, azizlar, men yangi o'yin o'ynayapman. Sizlarga aytgan edim, o'sha o'yindan video chiqarsam bo'ladimi? Bu o'yinni sizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim. Grand Mobile. Bu iOS va Android uchun yaratilgan multiplayer mobile o'yin bo'lib, unda siz har kim, qaroqchi yoki politsiyachi, biznesmen yoki siyosatchi bo'lishingiz, o'zingizga Gentra yoki Mercedes sotib olishingiz va qimmat qasrda yashashingiz mumkin. Video ostidagi havoladan o'tib o'yinni yuklab oling va Kayzo promo kodini kiriting. Shunda siz 30 000 o'yin valyutasi, 7 kunlik VIP va 3 kunlik Gelik avtomobilini qo'lga kiritasiz. Kelinglarda Grand Mobile o'yinini qo'llab-quvvatlaymiz va ularga App Store'dan 5 baho beramiz. Xo'p, kelinglarda birinchi navbatda chop olamiz, chunki chop bu yerda olish juda oson. Mana bularni hammasi ham bermas ekan. Iya, to'g'ri, buni ham shansi bor ekan. Adashmasam 50% dik shans. Xo'p, bitta o'rdak chiqdi. Ikkinchisidan ham chiqdi. O'o, yaxshi. Yo'q, chiqmadi. Chiqdi. Demak, 50% emas, adashmasam bir 60mi, 70% bo'lsa kerak. Da, ko'proq tushyapti. Yomon emas. Xo'p, yetarlicha 21 ta chop, yaxshi. Ana yerda jungle bor ekan. Shoshmanglar, bu biomda o'zi nima bo'ldi? Vau, bu yerda ham jungle. O'zi bitta ekan. Juda chiroyli joylar, juda chiroyli. Ana u qum adashmasam, bu terrakotta. Xo'p, bu biomda o'zi qanaqadir strukturami, bir balon, bir narsami bormi? Agar bo'lganda zo'r bo'lardi. Adashmasam, bu yerda juda ko'plab shaxta ko'rgandim. Ana u nima ekan? Nahot oddiy qum bo'lsa. Da, qum ekan, afsuski. Lekin saksovullar juda ko'p ekan. Juda ko'p. O, yaxshi, daraxt bor ekan. Yaxshi, yomon emas. Daraxt kakras bizga kerak edi. Oddiy narsalar yasab olamiz. Keyin bulvijnikdan narsalar yasaymiz. Pastda suv ham bor ekan. 8 oyoqlar, 4 ta, 5 ta. Yomon emas. Ajoyib. Qanday qilib narigi tomonga jarohatlanmasdan yetib olsak bo'ladi. Umuganda, bunaqangi tekismas ekan. Bemalol tushsak bo'ladi. Endi bemalol ko'tarila olamizmi? Mana shunisi muammo. Da, menimcha bo'ladi. Yaxshi, yomon emas. Barib sindirishga to'g'ri keldi. Xo'p, 29 ta chop olibman. Buncha chopni nima qilaman bilmadim-ku, lekin kerak bo'lib qolishi mumkin. Xo'sh, mana bizning daraxtimizga ham yetib ketdi. Nimaga yerlar oddiy loydan juda g'alati. Juda g'alati. Ana u yerda blok travi bor, bular esa oddiy loy. Aha, qurigan. Demak, bu yerda oftop juda balandligidan maysa o'sib chiqmagan yoki qurib ketgan. Yaxshi, Minecraftda qanaqadir mantiq bor, menimcha. Xo'sh, azizlarim, bizda 6 ta daraxt bor. Kelinglarda yaxshisi instrumentlarni yasab olamiz. Birinchi navbatda verstak va tapor, kirka, lopatka. Xullas, mana shunga o'xshash narsalar yasab olsak zo'r bo'lardi. Tapor bor. Abbo, xato qo'ydim. Lopatka bor va kirka ham bor. Yaxshi, ajoyib. Ana endi esa bizga qanaqadir struktura kerak. Adashmasam, biz hozir adga borishimiz kerak. Adga borish uchun esa bizga kamida obsidian kerak bo'ladi. Obbo, obsidianni qayerdan topaman endi? Obsidianni olish uchun bizga olmos kerak. Shoshmanglar, bu Minecraft 1.16.5 versiyasi. Demak, bu yerda buzilgan portallar bor. Buzilgan portal topsak, vaqti zo'r bo'lardi. Xo'p, mirni biroz vau, bu yer juda chiroyli ekan. Mirni biroz aylanib yuramiz va qanaqadir buzilgan portal topishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, tez orada topamiz uni ham. Umuman olganda qishloqcha topsak ham zo'r bo'lardi. Xo'p, mayli, bu yerda yurish biroz yaxshi emas ekan. Pastroqqa tushsak zo'r bo'lardi. Hech qanaqangi strukturalar yo'q. Hech qanaqangi. Mana bunaqa biomda odatda men shaxtaga boriladigan yo'l topardim, ko'p, juda ko'p topardim, lekin bu safar hech qanaqangi shaxtalar ko'rinmayapti hozircha. Mayli, ana u yerdacha, da, oddiy sariq qanaqadir bolotniymi, quriganmi, yozni qurigan jazirama yoz biomi desak ham bo'ladi. Ammo yana narigi tomonga borib jungle ga kirish kerak edi. Yaxshi, bulujni ko'ryapman. Ajoyib. Ana endi bemalol oltin. Yomon emas. Shoshmanglar, bizga oltin kerak-ku. Vau! Nima bola oltin konimi bu yer?
Ha, jeles, yaxşı, yaxşı, yaxşı. Xo'p, bizga oltin juda ham kerak, chunki oltinni piglinlarga berib, ulardan epik narsalar olsak bo'ladi. Birinchi navbatda bizga toshdan narsalar hech bo'lmaganda kerak bo'ladi. Toshdan kirk yasasak bo'ldi, qolgan hech narsa kerak emas. Tak, bizda bor, bor. Yaxshi, ajoyib desek ham bo'ladi. Hop, toş bor. Ana endi temir olsak ham bo'ladi. Qiziq, oltinni beradimi yo'qmi bilmadim-u. Lekin mana bu yerda nimadir uchib yuribdi. Ko'rishabilar ekan, yaxshi, yomon emas. Hop, kelinglarda shu yer o'zida jelezlardan 3 ta jelezim bor ekan, kirka hisob olamiz. Buldijnik, buldijnik. Umid qilamanki, pechkaga yetadi. Ajoyib pechkamiz ham bor endi. Buni qo'yamiz va mana buni qo'yamiz. Yaxshi. Hop, toshdan kirka bilan beradim oltinni. Menimcha bermasa kerak. O. Bermadi. Afsuski bermadi, mayli. Jelez hozir paydo bo'ladi. Oltin bu yerda juda ko'p ekan. Nafaqat oltin, jelez ham juda ko'p ekan. Yaxshi, menga yoqyapti bu. Bitta ko'mir topsam ham zo'r bo'lardi. Qo'limda fakel ko'tarib yurardim. Hop. Jelez, jelez, jelez. Jelez juda ko'payib ketdi. Mayli, bu yaxshi. Jelezdan broni yasab olsam ekan. Bu yerga emas, mana bu yerga qo'yish kerak. Ajoyib va yaxshi, temirdan kirkamiz bor ana endi. Ana endi bemalol oltinlar olsak bo'ladi. Bu Minecraft eski versiyasi, demak oltinni blokini o'zini berar ekan, ya'ni oltin rudasi bloki beradi. Yangi versiyalarda qanaqadir raw gold min bir ballo bir narsa beradi. Juda xalat qilishgan mana shuni. Rudani o'zini bersa ham bo'ladi-yu. Xo'p, yana biroz ishlab olamiz. Umuman olganda ko'mir topish kerak birinchi navbatda. Ko'mir bo'lmasa biroz qiyin ekan. Hozircha men temir ko'ryapman. Terakotta bo'ldi. Bu yog'i konni oxiri ekan. Juda kichkina va g'alati konimiz bor ekan. Xo'p, bu yerda nima? Yo'q, bu yerda hech narsa yo'q. Hech narsa deyarli ko'rinmayapti, lekin oltinlar yaqol ko'rinib turibdi. Mayli, hammasini olib ketamiz o'zimiz bilan. Toba, bular qachon spawn bo'lishi kerakligini bilmadim-u. Lekin bo'ldi, daf qilib tashlaymiz. Xo'sh, jelez qolib ketibdi ana u yerda, hozir olamiz. Lekin birinchi mana buning tepasida nima bor ekan, shu yerni ko'rsak zo'r bo'lardi. Konning boshlanish joyi shu yerda ekan. Yaxshi. Mana bu zombi qayerdan paydo bo'ldi, bilmadim-u. Lekin hozir ta'zirini berib qo'yamiz. Ke. Ke. Xo'p, taxtamiz tugabdi-ku. Mayli, kirkani yoqib yuboramiz. Xo'p, azizlar, toporni ham qo'ydim, kirkani ham qo'ydim va lapatkani ham qo'ydim. Cho'plarni ham qo'yaymi? Buni qo'ysak bo'ladimi, yo'qmi? Mayli, cho'plarni qo'yib tashlaymiz. Tashqarida baribir juda ko'p cho'plar bor. Xo'sh, mayli, jelezlarni olmayman. Tak, nimani yana yoqib yuborsak bo'ladi. Shoshmaylik, ketdik bu yerda nima qilamiz? Narsalarimizni pishirib. Bo'ldi, ber hammasini qaytib. Tepaga chiqamiz. O'ylaymanki, tepada yaxshiroq narsalar bor. Mana biz bittagina koncha topdik, shuni ishga kirib, konchilik qilishni boshladik. Bu biroz yaxshi emas. O kun bo'libdi, yaxshi. O'zi biz kirayotgan vaqtda ham kun edi, adashmasam. Xo'p, yana mana shu yerlarni aylanib yurib, qanaqadir shaxtami, konmi, nimadir topishga harakat qilamiz. Bizga juda ham olmos kerak. Olmos esa yer ustida bo'lmaydi. Yana yer tagiga kirishga to'g'ri ke. Mana u kemaga o'xshab ketdi. Menimcha, yana bilmadim, kemami yo'qmi? Xo'p, bu yerdan hech balo ko'rinmayapti. Mana bunday qilsak agar ko'rinadimi? Xo'p, yo'q. Afsuski, qum ekan. Qum bizga kerak emas. Demak, kema emas, shunchaki mana bu biyomni davomchisi desak bo'ladi. Xo'sh, kelinglarda narigi tomonga qarab harakat qilamiz. O, qanaqadir yana bitta kom nimadir bor ekan shu yerda. Umuman olganda bu yerda shaxta bo'lishi kerak. Xo'p, birozgina cho'p ishlab olsak ham zo'r bo'lardi. Xo'p, 37 ta bo'pti. Yaxshi, yomon emas. Abbo, yana narigi tomonga o'tib olishim kerak. Mayli, pastga tushamiz birinchi navbatda. Wow, temir yo'li, demak shaxta topdim. Yaxshi, yomon emas. Mana bu yerda ham shaxta bor ekan. Ajoyib. Aytdim-ki, mana shunaqangi biomlarda juda ko'p shaxta bo'ladi va shaxtada. Bu mana shu menga biroz yoqmaydi. Xo'p, kelinglarda chiqmasdan oldin sindirib tashlaymiz va da, sindirdik. Yaxshi. Opitlar bir joyda to'dallanib qopti.
Assalomu alaykum Creeper tog'a. Yaxshimisiz? A bo'ldi, yoriling, iya yoriling. Uni qora. Hoppa, ichkarisida nima bor ekan? Juda qiziq menga. Ko'mir topsak zo'r bo'lardi birinchi navbatda. O'rgimchak emas, ko'mir dedim. Mayli, kela qol, kela qol. Kela qol. Normal jonivorlar ekan. Yaxshi. A, tepada to'r bor ekan. Mana aytdim, nima bo'lyapti bunga? Vafot etmadim. Yaxshi, yonmas. Xo'p, zombining terisidan boshqa yeydigan narsamiz yo'qligi uchun zombining terisini yeyishga qaror qildim. O'rgimchak yo'q bu yerda. Xo'sh, yaxshi, yomonmas. Nahot shaxtada ko'mir bo'lmasa. Toba, ko'mir, ko'mir, ko'mir. Ko'mir, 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 ko'mir. Juda ko'p oltin bor ekan bu yerda. Juda, juda, juda ko'p oltin bor ekan. Yaxshi, bu menga yoqadi. O, ko'mir qidirayotgandim, fakel o'zini topdim. Yaxshi, fakelimiz bor. Ana endi bemalol yursak bo'ladi. Xo'p, hanger bor ekan. Ha, demak, ochlik effekti. Xo'sh, hozircha hech qanaqangi narsalar yo'q. Kelinglar-da, oltinlarni hammasini olib ketamiz o'z bilan. Bu yerda nima bor ekan? Yo'q. Bu yerda hech narsa yo'q. Bu yerda tepaga chiqadigan yo'l bor ekan. Bu chetda menga yoqmayapti. O'zim kelgan joy bo'lsa kerak menimcha. Faqat narigi tomoni. Xo'p, oltin. Bu yerda oltin juda ko'p. Menga yoqdi. Kakras adga bir to'la oltin bilan boramiz. Qanaqangidir ovozlar kelyapti mana shu yerdan. Nuqul. Bu creeper ovozlariga o'xshaydi, lekin boshqacharoq. Xo'p. Kelinglarda narigi shaxtaga kirib ko'ramiz. Biz kelgan joyimda, biz kelgan joy emas bu yer. Zombi aka. Narroq turing. Xo'sh, o'ylaymanki bu yerda sunduq kakras, men sunduq qidirgandim. Vau, oltin olma, non, shuncha fakel. Yaxshi, va nihoyat bizni ham o'yinimiz o'xshashni boshladi. Xo'p, bu tomonda nima bor ekan? Yer. Ana u yerdan adashmasam tashqari ko'rinyapti. Yonibdi sunduq. Yaxshi. Xo'p, bunisida Frost Walker bor ekan. Mayli. Ko'mir, kakras ko'mir qidirgandim. Jeles va toshqirda yana bitta sunduq. Yettoba, bu yerda nima balo sunduqlar ko'p buncha? Xo'p, ochamiz. Jeles, kirka, fakel. Yaxshi. Xo'p, fakellarni bir qo'lda olamiz. Xo'p, men ko'rgan shoshmanglar. Men kirgan joy qani? Ha, men narigi tomondan chiqdim. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Xo'sh. Mana bu yerda bitta yana xod bor ekan va bu yer hech qayerga olib bormaydi. Afsuski. Biroz shaxtalar menga yoqmadi. Unchalik ham qiziq narsalar yo'q ekan. Mana qiziq narsa o'zi mana qidirib kelyapti. Qoch bu yerdan. Bo'ldi. Bu yerdan ketamiz endi. Endi bu yerdan chiqib ketamiz. Xo'sh, adashmasam mana bu tepadan men o'zim pastga tushdim va adashib ketdim menimcha. Menimcha adashib. Uni qaranglar. Ochlik shu qadar kuchli narsaki, oftobda yonsa ham meni yeyishga kelyapti mana bu. Xo'p, ketamiz, ketamiz, ketamiz. Bu yerlar menga yoqmadi. Kelinglarda boshqa biyom qidirishga harakat qilamiz. Xo'sh, va jungle biz boshlagan joyga keldikmi? Nahot men boshlagan joyimga qaytib aylanib kelgan bo'lsam. Obbo, mayli, nima ham qilgan bo'lardik, jungle ga qaytib kiramiz. Nimagadir men boshqa tomondan keldim menimcha. Da, juda g'alati bo'ldi. Narigi tomondan aylanib kelibman. Xo'p, uxlashga kravatam yo'q ustiga. Hozir zombilar hamma joyda spawn bo'lib, meni talashadi menimcha. Obbo, ana endi ovqatim ham qolmadi. Ovqatim bor ekan. Kelinglarda oltin olmani yeb qo'yamiz. Bo'ldi, ana endi bemalol shattaloq otib yugurib yursak bo'ladi. Jungle biroz xavfli biom, qo'rqinchli biom. Bu yerda juda ko'p o'rgimchaklar bo'ladi, adashmasam. Ayo, o'rgimchaklar bo'lmaydi bu yerda. O'rgimchaklar qanaqa qilib yuradi bu o'tlan ustida? Shunchaki qalin biom desak to'g'riroq bo'ladi. Xo'p, yana o'sha bu boshqa. Yo'q, o'sha joy o'zi menimcha. O'sha joy o'zi. Faqat men labadan yuryapman, bu tomonga kirish kerak. Yo'q. Sen bilan urushib o'tiradigan ahmoq yo'q. Nima edi bu, suv ekan. Mana o'rgimchak eslagandim, o'zi paydo bo'ldi qayerdandir. Nima balo bo'ldi bilmadim-u. Lekin bu yerdan qochib qolish kerak. Jungle shu uchun menga yoqmaydi. Atak normalni biomga biroz o'xshab ketadi. Xo'p, tepaga chiqdik va bu yerda nima bor ekan? Shunchaki yo'lakcha, yo'lakcha, mayli. Ketamiz, ketamiz. Sigirlar. Afsuski, qo'ylar emas, qo'ylar bo'lganda o'sha zo'r bo'lardi. Mayli, bular ham kalvasa berishadi, bular ham podarka emas. Mangenda hozir menga podarka bo'lyapti-ku. Oppa. Hayot shu ekanda, yiqilib, qoqilib.
Otski portal topamiz. Yaxshi. Kakras men azga bormoqchi edim. Kakras. Xo'p, obsidian, obsidian yo'q ekan. Afsuski, zato shlem bor ekan. Demak, adga borsak bemalol pigmentlar bizni urmaydi. Xo'p, obsidian nechta yetmaydi. Bu bilan sindirishga to'g'ri keladi. Birinchi navbatda mana buni sindiraylik, jonga tegdi. Ha, nima kerak sizga? Keting bu yerdan. Ovqat yo'q. O'z och yuribman. Hop, nima ekan u? Kaktus ekan. Da, buni sindiramiz, bunisini sindiramiz va bizga 1 2 3 ta obsidian yetmaydi. Obbo, baribir menga adashmasam olmosdan kirka kerak bo'ladi. Da. Xo'p, kelinglar, mana shu atrofda kon yoki shaxta topishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, shu yaqin orada kon bor qanaqadir. Xo'p, portalni esdan chiqarmaylik. Mana shu yerda adashmasam menda paqir paqir yo'q ekan. Paqir bitta olamiz o'zimizga. 1 2 3 zombi kelyapti. Chunki tegdi. Bu bilan urushib o'tirmayman. Baribir ham urdi. Mayli, bir paqir suv olib, ana endi kon qidirsak, o, topdim. Yaxshi, yaxshi. Shaxta, yaxshi. Bu yerda creeper bor ekan. Keyinlarda shuni ham yoqib yuboramiz. Abboy, portla bo'ldi, ye. Uni qaraylar. O, yaxshi. Xo'sh, ana endi shaxtaga kirsak bo'ladi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo. Yaxshi. Xo'p, yeyishga nimamiz bor? Nonimiz bor ekan, ajoyib. Umuman, shaxtada bu tomondan ham kirsak bo'ladi. Endi mana shu yerdan shaxtaga kirib boramiz. Xo'p, bu tomonga edi. Xo'sh, skelet ham mana shu yerda ekan. Oh. Bir donagina jonim qoldi. Xavfli vaziyat. Uni qaranglar, kamoni ko'rinib turibdi mana shu yerdan. Yana menga qarayapti. Mana senga. Mana senga. Mana senga. Mana senga. Tak, yaxshi, yomon emas. Xo'p, bu yerda yana qanaqangi moblar bor. Jonga tegdi mana shunaqangi zombilar, creeperlar. Va skeletlar. Xo'sh, yana zombi turibdi oxirida. Obbo. Keling, mayli. Ha, bo'shlandi. Bu shaxta juda kichkinagina ekan. Mayli, oltinni olib ketamiz o'zimiz bilan. Umumiyanda mana shu yerda shaxtani davom bo'lishi kerak. Hozir topaman. Xo'sh, bu yerdan kirish joyi bor. Narigi tomonda hech narsa yo'q, bu tomonda hech narsa yo'q va mana bu yerda davom bor ekan. Yaxshi. Ajoyib. Toporim qani mani? Ulguramanmi? Ulguraman. Yaxshi. Oltin topdim, temir. Bu yerda nima bor? Fakel. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. O, sunduk. Yaxshi. Nafaqat sunduk, bu yerda sundukni qo'riqchisi ham bor ekan. Bo'ldi. Sundukdan esa bunchalik ham yaxshi narsalar chiqmayapti nimagadir oxirgi vaqtlarda. Ilgari men mana shunaqangi sunduklardan olmos topardim. Bu safar esa nimagadir olmoslar yo'q. Mayli, azizlar, orqaga qaytamiz. Hozircha qayerdan bular spawn bo'lishga ulgurdi bilmadim. Lekin nimagadir o'tisha olmayapti. Ha, endi ko'rdim mani. Bunisi ko'rgan yo'q hali. Ana men, allo. Yettoba mana men. Mayli, oltinni qo'rg'ilab turgan ekan, oltinni olamiz, bunisini ham olamiz, bunisini ham olamiz. Xo'sh, bu yerda tupikmi? Nahot tupik bo'lsa da. Afsuski, tupik ekan, mayli. Xo'p, bu tomonga hech narsa yo'qmi? Nima-ku, menimcha yo'q. Demak, bu tomonga borish kerak. Xo'p. O'zi qaysi tomondan kelganimni eslay olmayapman. U, sunduq yana bitta sunduq. Yaxshi. Oo, oltin olma bor ekan, lazuli va fakellar, shuncha fakel. Xo'p, temir bo'lakchalarini olib ketamiz o'zimiz bilan. Non. Nonni qo'yib ketayotgan ekanman, olamiz. Xo'p, bizga nimalar kerak emas? Terrakotta kerak emas, bu kerak emas, bunisi kerak emas.
Qayerdan ovoz kelyapti buni bilmadim-u, lekin mana shu yerlarda zombi bor manimcha. Hop, o bu yerda kom bor ekan. Yaxshi, yomonmas, yomonmas. Oltin ko'ryapman. Bu ajoyib. Hop, bu tomonda ham konni davomi, mayli, tushamiz mana shu yerga. Hop, anchagina chuqur joylar ekan. Yaxshi, menga yoqdi. Xo'sh, bu yerda esa bizni creeperlar kutishyapti. Mayli, yoriling, aka. Oh, yaxshi. Opit, как раз bizga kerak edi. Xo'p, yana pastga yo'l. Va pastda esa suv. Undan keyin esa anchagina chuqur joy ekan, lekin o'zi ham va oxiri manimcha da oxiri. Xo'p, bedrockka ham manimcha yetib qolay dedik. Oh, bedrock. Yaxshi, yomon emas. Demak, mana shu atroflarda olmos bo'lishi mumkin. Kelinglarda mana shu yerlarni hammasini sindirib chiqamiz. Xo'p, qachon bu olmoslar chiqadi? Jonga tegdi. Bunaqangi. O, yaxshi, yaxshi. Va nihoyat olmos chiqdi. Ya, u, vav, yana bitta. Xo'p, yana. Iltimos, iltimos. 2 dona ekan. Orqasida ham yo'q. Obbo. 2 ta bilan nima qilaman man? Shuncha joyni kovlab. O, vav, juda katta joy bo'lib ketdi. Hozirgina yo'q edi-yu bular. Mayli, fakel qo'yib chiqsam bo'lar ekan. Bloklarim bu yerda nima qilyapti? Resurslardan ham ancha bo'ldi. Bir stak oltin bor, yaxshi. Bir stak jeles va 11 ta yana bu yerda bor ekan. Xo'p, ugul bir stak, redstone biroz va lazuli. Qolgan hammasi buldujlik. Yaxshi, har qalay menda endi 2 ta bo'lsa ham olmos bor. Yana bitta topamanda va o'zimga olmosdan kirka yasab olaman. Mayli, ajoyib. Xo'p, olmosdan olmabman-u. Slotlarim prosta to'lib ketgan. Yaxshi. Va nihoyat mana olmosim bor. Ana ular biroz qo'rqityapti-yu, lekin mayli. Yana shu yerlarni kovlashda davom etaman. U yaxshi. Xo'p, yana bitta. Iltimos, yana bir dona. Umuman nima deydi? 2 ta bor, demak yetadi. Bir, u orqasida ham bor ekan. 2, 3 ta. Yaxshi, yomon emas. Endi menda 5 ta olmos bor, ajoyib. Endi bu degani vetmi yo'qolibdi. Juda g'alati. Mayli, menga yaxshi bo'ldi. Xo'p, bu yerdan verstakimiz olib ketishimiz kerak. Xo'p, boshqa moblar qolmagan bo'lsa juda g'alati. Mayli, verstakni olamiz. Ana endi bizda olmosdan kirka bor. Ana endi bizga lava kerak bo'ldi. Xo'p, man tushgan joy tepadan edi. Yaxshi joyni topdim. Ajoyib. Xo'p, endi menga lava kerak. Lavani qayerdan topsam bo'ladi? Bilmadim. U, lava topdim va nihoyat. Yaxshi, ajoyib. Xo'p, shu yerdan endi bemalol o'zimizga obsidian ishlab olsak bo'ladi. Yaxshi, yomon emas. Adashmasam bizga 1 2 3 ta obsidian kerak bo'ldi. Qolgani kerak emas. Har ehtimolga qarshi bir 4 5 ta olib ketamiz o'zimiz bilan. Bor. Ana endi shunchaki obsidiandan olib ketsa bo'ladi. Azizlar, har ehtimolga qarshi biroz ko'proq oldim. Ana yani yerda qanaqangidir g'alati obsidianlar ham bor edi. Xo'p, 8 ta bo'pti. 8 tadan manimcha aniq yasab bo'ladi bo'ldi. Endi tepaga chiqsak bo'ladi. Shu kekamni olamiz, verstak olamiz. Ajoyib. Xo'p, adashmasam mana shu yerdan kelgandim. Qani bizni shaxta? Juda ko'p tushgan ekanman. Xo'p, temirlan olgan bo'l. Nima? Nezerak? Juda g'alati, men nezerak qo'yganim yo'q. Bunda nezirak. Ya tova. Tepasi nima bor ekan? Bu adga portal bo'lishi mumkin. Vau, adga portal. Kondan portal topaman deb hech ham o'ylamagandim. Yaxshi, bir donagina blok yetmaydi. Mana buni bu yerda bor ekan. Obbo, shuncha olmos topganim jinniga o'xshab. Yana ikkita portal qildirsam bo'lar ekan. Mayli, hammasini olib ketamiz. Lapatkani ham qoldirmaymiz. Xo'sh. Bu yerda nima qoldirsak bo'ladi? Mana buni olamiz. Ajoyib. Obsidian bor. Ana endi atga borsak bo'ladi. Yaxshi. O, tepada va shetda bizga kerak bo'ladigan oltin blok ham bor ekan. Ajoyib. Hop, nimani qo'ysak bo'ladi? Granit bizga kerak emas. Bulujnik ham buncha shart emas. Flint ham umoganda kerak emas. Fire charger bor. Hammasi ajoyib bo'ldi. Obbo.
Aldık. Bu yerde obsidian ham bor ekan. Ya tova, buni ham olamiz. Mayli. Adga borgandan keyin o'zimizga boshqa portal yasash oson bo'lishi uchun ham obsidianlarni o'zimizdan olib ketamiz. Afsuski 2 dona yetmaydi, adashmasam. O'sha yerdagi portalni sindiraman. Mayli. Mana shuni o'rnini almashtirib qo'ysam bo'ldi. Olam guliston. Oppa. Hop, va nihoyat bu azoblar tugadi. Oo, bo'ldi. Adga ketsak bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan boshqa oladigan narsa yo'q adashmasam. Tak, shoshmanglar, men narsalarimni pishirib olganim yo'q-ku. Oltin unchalik ko'p emas, oltin kam. Bitta o'zimizga oltindan narsa yasab olmasak bo'lmaydi. Eng osoni menimcha bu oyoq kiyim. Oyoq kiyim yasab olamiz, bo'ldi. Yaxshi, braniyamiz afsuski yo'q. Shunchaki adga borishga to'g'ri kelyapti, mayli. Nimam qilardik, eng asosiysi tirik qaytib kelsak bo'ldi. Bo'ldi, ketamiz. O'sha yerga borgandan keyin yoqib yuborsak bo'ladi-da. Birinchi navbatda hozir bizga piglin topish kerak, epik narsalar olish uchun va kravatim bormi yo'qmi bilmadim. Kravatim yo'q. Endi qanaqa o'xlayman kravatsiz? Xo'p, mayli, hozir birinchi navbatda epik narsalarning nimaligini ko'raylik. O'ylaymanki, ularning ichida kravat yo'q menimcha. Epik narsalarda kravat balo bormi? Xo'sh, hozircha piglin ko'rmayapman. Svinna zombi hamma joyda. Bu tomondachi? Bu tomonda esa ana hoglimada shu yo. Bu mobni nomini bilmayman menimcha. Xo'p, Enderman. Yaxshi. Enderman bizga nimaga kerak? Odatda Endermanni adda ko'rsam xursand bo'lib ketaman, chunki Endermandan jemchuk beradi. Mana bu biomda Endermanlar juda ko'p, juda ko'p bo'lishadi. Xo'sh, bizga esa hozir bu yerda tirik qolish kerak birinchi navbatda, ikkinchi navbatda kravat kerak. Kelinglarda Mirga qaytib birinchi kravat uchun shers olib kelamiz o'zimizga. Umuman piglin topsak вообще zo'r bo'lardi mana shu yerlarda savdo sotib qilib o't ko'taroq, ya'ni bu jinnini qaraylar. Yettova, ko'tarishga narsa qolmadimi senga? Mayli, Mirga qaytamizmi? Nahot epik narsalar olmasdan ketsak addan. Yo'q, menga epikni endi blok ko'tarib keldi mana bu. Mushugimga o'xshaydi. Nuqul bir balonani ko'tarib menga olib kelib beradi. Ha, bu bular ko'p. Yerga qarab yurish kerak bular oldida. Xo'sh, piglin. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bizga kerak, bizga kerak. Epik narsalarni ko'rishim kerak, hech bo'lmasa. Bayaqki, bayaqki, bayaqki. Ha, menda braniya bu. Yaxshi. Ma oltin beraman. Oltin beraman jinni, ma. Ma. Ke. Ana. Yettoba. Nahot lavaga tushib ketgan bo'lsa mana bunisi. Ma. Yaxshi. Nargis qani? Nargisi bilmadim, yo'q bo'lib ketdi mana shu yerda. Xo'p, qani nima berar ekan? Tushunmadim. Nima berdi bu? Nahot hech narsa bermagan bo'lsa. A, qanaqadir kitob. Ay, o'zimda bor edi, o'zimda bor edi. Izumrud bloki. Vau! Yaxshi, yomon emas. Yana kerak, yana kerak. Hop, kerak emas narsalarni tashlab olamiz. Chop menga afsuski kerak. Kirka ikkita bo'lib ketibdi, bittasi kerak emas hajabi. Endi menga aniq kerak emas, nezirak, mana bu kerak emas. Xo'sh, o'qitilgan oltin olma. Olmos bloki. Vau! Yaxshi, yomon emas. Menga yoqyapti bu droplar. Shuncha olmos qidirgandim, adda bor ekan. Xo'p, temir blokani endi biroz g'alati bo'lishi boshladi bular. Xo'sh, yana nima berasiz? Nima tashadi? Yana olmos bloki. Bu epik narsalar emas, Minecraft o'zining narsalari-yu. Xo'p, izumrud bloki yana bitta. Tovba. Nu. Yana olmos bloki. Bu piglin nima meni boy qilmoqchimi olmosdan va izumruddan? Xo'p, qani yaxshiroq. Kamxon? To есть paykon 17 tam yo o'zimda bor edimi? Shimchuk. A, shimchuk o'zi shundoq ham berardi. Mayli, yana. Temir. Temir tersiyalarni boshimga uramanmi? Kravat ber undan ko'ra, kravat iltimos. Challenge tugatdik. Qanaqadir kitob. Knockback XX. Shoshmel X menga kerak, kerak. Qayt ortinga. Bu qara, drop qayergadir tashlab vor lavaga tashlab yubordim, nima balo. A, mana ekan jemchuk. Xo'sh, nima? Damlama qanaqadir. Qay joyingga ahmoq. Xo'p,
Speed 3 ekan. Yaxshi. Xo'p, bunisi nima tashaddi? Ko'rishga ulgurmadim. Nimalar tashayapti? O'zi drop beryaptimi, yo'qmi? Ortdan borish kerak buni. O'zi tashab o'zi oldi jinni. Qaytarib ber, ahmoq. Qayl, o'zi tashadi oltin, o'qtilgan oltin olmani va o'zi o'shani qo'liga oldi qaytadan. Ma. Hop, nima berar ekan? Hozir ko'ramiz va u bizga oltin bloku. O'zi ko'tarib oldi. Shoshma, buni ham oladi hozir. Yana shunda javordam, obbo. Oltin bloku berdi va o'zi oldi. Epic narsalar nimaligini tushunasanmi? O, pigvin bolasi. Pigvinni bolasi boribman. Piglinni bolasi. Katta bo'lgan. Epic narsalar bular emas. Nima tashadi? Bir paqir lava. Vashi chotki epic narsa deyman, shu bir paqir lava. Bu safar nima tashaganini bilmadim-u? Yo'q. Menimcha bo'ldi, hamma droplari shu. Bir tinga qimmat narsalar berarkan, rostini aytsam, bunaqangi oson narsalar deb o'ylamagandim, ya'ni oddiy narsalar deb o'ylamagandim. Oltinim bor ekan. Bu bolacha bermaydi hech narsa. Abbo. Mayli. Hop, ana yerda Enderman, Magma Cube. Bolacha follow qilyapti. Yo'q, shunchaki o'tiribdi. Azizlar, ochig'ini aytsam, data pack menga umuman yoqmadi. Bu epic narsalar emas, bu oddiy narsalar desak ham bo'ladi. Mayli, hozir midga qaytib, obsidianimiz ko'payibdi. Juda, obsidian ham bergan, yaxshi. Yaxshi. Xo'p, hozir midga qaytib, tepaga ko'tarilamiz deyin. Kravat yasab, adga qaytib borib, kravatga uxlab, challenge tugatamiz bo'ldi. Bu data pack menga yoqmadi. Chunki hech qanaqangi epic narsalar emas, oddiy narsalar berar ekan. Men ko'rgan eng yaxshi narsa bu o'qitilgan oltin olmaydi, uni ham yeb qo'ydim. Bir paqir lava berdi. Tovba, shu epikmi? Shu epikmi? Tovba. Mayli, nima ham qilgan bo'lardik. Xo'p, azizlar, va nihoyat biz tepaga chiqib oldik. Bu yerda, tayga, yaxshi, yomon emas. Xo'p, kelinglarda o'sha tomonga o'tamiz. Bizga hozir kravat kerak, yo qishloqcha topish kerak, yo qo'y topish kerak. Menimcha qo'y topish ancha oson bo'ladi. Ana u qirg'oqqa chiqib qopti bechora. Biz borishga ulgurmasdan vafot etdi. Mayli. Nima qilgan bo'lardik? Xo'p, hozir bizga shers kerak, ya'ni qo'y kerak. Taygada lekin qo'y ko'rmaganman. No, bo'ladi, lekin kam bo'ladi menimcha. Ko'proq sigir, bir bola, bir narsalar bo'ladi. Xo'p, nariga tomonga qarab ketaveramiz. Qo'y. Juda yaxshi. Qo'y bolachasi va adasi. Xo'p, boshqa qo'y bo'lmasa. Sigir, mana aytganimdek sigir bor ekan. Xo'sh, xo'sh, xo'sh va yaxshi. Lama ekan bular. Lama qayerdan paydo bo'ldi, bilmadim. Nima uni qaraysan menga? Xo'p, keninglarda o'sha bitta qo'yni qanaqa qilib uramiz bitta qo'yni. Bolachasi bor u. Bolachasi yo'q. Da, bu biroz ekan, mayli, bunisini uramiz. Yaq, keling, как раз bizga keraksiz. Xo'p, nimani tashlasak bo'ladi? Paqir menga kerak emas endi. Shers, yaxshi, yomon emas. Katta bo'ldi. Так что ursak bo'ladi. Yomg'ir yog'ishni boshladi. Biz esa kravat yasab oldik. Ajoyib. Xo'p, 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 taxta yo'qmi? Nahot taxtam bo'lmasa, mayli, taxtani mana bu yerdan olamiz. 2 bo'ldi. Yetadi. Koja bizga umuman kerak emas. Taxtamiz bor ana endi va kravatimiz bor. Ajoyib. Mo'g'ana menda mana bu narsa bor ekan, kiymagan ekanman. Yo, bilmadim qayerdan oldim. Xo'sh, endi adga portal qursak bo'ladi. Ayo, mo'g'anda obsidian dehqonchilik ko'p. Keninglarda birozgina kattaroq portal quramiz. Menimcha oshirib yubordim, lekin mayli, menga yoqdi. Xo'p, yeyishga nimamiz bor? Oltin olma bor ekan. Shu mo'g'anda oltin olma duo ol deyishgan. Kiramiz. Xo'p, biz spawn qilgan joy qanaqada tepalik, lava oldimda, svina zombilar.
klassika desek ham bu Lad Piglin. Yaxshi, Piglinga tashlaydigan nimamiz bor. Kelinglarda yana bir marta savdo sotib qilib ko'ramiz bu bilan. Hoppa. Buni ham yoqib yuboramiz zo'r bola. Shunda. Xo'sh, qani nima bir paqir suv? Adda menga suv berdi. Hozir qo'ysam yo'q bo'lib ketadi-yu bu. Da, yo'q bo'lib ketdi o'zim aytganimdek. Hoppa, ke, ke qanasan. Mana bunisi ham bir ko'rib ber qani nima chiqar ekan ichidan. Hozir ekspertimiz ko'rib beryaptilar. Va uni ichida kitob. Effectiveness X. Yaxshi, mo'g'anda X lik narsalardan ikkita berdi, knockback va effectiveness. Bilmadim bu qanaqa ishlaydi. Lekin menimcha chotki narsa bo'lsa kerak, yana bilmadim. Xo'sh. Va qanasan, ekspert, bu yoqqa, bu yoqqa, ma. Obbo, endi buni orqasidan endirmanga qarab qo'ymadimmi? Bilmasdan, xo'sh. Endi buni orqasidan yurishga to'g'ri keladi. Va nimaiz bor va bizda kirka bor. Yaxshi. O. Svina zombilari bolalari bunchalik ko'p ko'rmaganman. 1 2 3 5 ta. Yettoba. 5 ta bor ekan. Har birini kichkina qilichchalari ham bor. Mana bu esa mendan qochib nimadir qilyapti bu devoldi. Nima qilyapsan, ey jinni? Ma. Senga oltin beraman desam, sen bosa qochib ketding. Xo'sh, qani menga epik narsalarni ko'rsat. Nimalar bor ekan? No. Bir paqir suv. Bu epik narsa emas, jinni. Ma, senga suv. Xo'p, bunisida nima bor ekan? Bunisida esa железный блок. Xo'sh, sizlar, menimcha beradigan epik narsalar shulardan iborat. Nimaga menga buni qaraysizlar? Challenge tugatsak ham bo'ladi. Kakras oldimda 3 ta odam bor. Uxlab olsak zo'r bo'lardi. Barchaga tomosha uchun yana bir bor rahmat. O'ylaymanki, bu video ostida bitta like va kommentariya qoldirasiz va challenge'imiz tugadi. Sizlar stabdalar bo'lib ketdi. Qaytgancha kelasi challenge'larda qanaqangi shartlar qo'yishni va qanaqangi epik narsalarmi yo boshqa xil videolarmi umuman olganda video uchun ideya bersangiz zo'r bo'lardi. Sizlardan qanaqadir aktivlik kutib qolaman. Barchaga yana bir bor 10 millioninchi marta tomosha uchun rahmat va barchaga xayr, sizlar.